Miyovevskiy. Ko'ngil na miyov istar, na miyovxona, ko'ngil miyov istar, miyov bahona. Beni bırakıp O'rtoqlar, komment aniq hammasi miyovlagan. Biza bo'lsa kommentga mana bunaqasiga ketdi. Na miyov istar, na miyovxona, Ta'rifga miyov ojiz. Miyov bahona. Buni ko'rib miyov miyovlab yig'lab o'tiribman. Miyovevskiy. Satrni qarang miyovligini. Na miyov istar, na miyovxona. Sen kimga miyovsan, kimlar senga miyov? Miyov bahona. Voy! Oilamiz bilan miyovladik. Miyovevskiy. Ko'chaga chiqib miyovlab keling. Na miyovxona, Okamiz ko'chaga chiqib miyovlab kelgunlarcha biz ikkinchi miyovi videosiga. Shu натуре travmol, sichqon travmolni kommentiga ketdi. Sichqon do'stimni yesa qorni to'yadi, menga tegmaydi. Sichqon rostdan ham sevarkan. Sichqon xafa bo'lishi yo'q bo'lyapti. Yashirin kamera qayerda? Sichqon qochishga ham qiziqishim qolmadi, hayotga ko'm. Manimcha hammasi sichqonni gapi bu yerda. Endi meni navbatim. Hayot sinovlariga o'z ko'zi bilan qarayapti. Voy! Sichqon mushugiga qarab endi meni galam, meni galam. O'limgacha sardor, o'limgacha.